باشه بسم الله خالص نیتم خمراخ نصب ایلس الله آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم بالیگم گه سببم میخر کنلم طرفم فرزم قرزم شرفم آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم جنت آنم پایده آتم نیم دعایده منگه ای بلوخ فایده آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم آنم منی جنتم کلتسیز آتم منی Assalomu alaykum kuzatib boruvchi eng samimiy insonlar tabrik jarayonlarimiz davom etadi. Naymancha mahallasidamiz. Bu yerda tabriklash uchun Ahmadjon otamizni hamda Malikaxon onajonimizni barcha farzandlari, jumladan Nargiza opam, Rossiyadan kuyovlari Mustafa akam, qizlari Nilufar opam, Nasiba opam, Orzu akam, Jahongir akam, kelinlari Yulduz opa, Shoir opa va Shamsiddin aka nomlarini tabriklab xursand qilamiz. Bu ringda dar, aqlim uchun bor bu ringda dar.
Dualara kol
Yana bir ajoyib tuhfamiz bor. Otajon va onajonlarimizni tarannum etuvchi jonli ijro bo'ldi. Bunyodbek Kenjayev ijrosida ajoyib qo'shiqlarimiz bor. Marhamat. Otajon, onajon bayramlaringiz yana bir bor, muborak bo'lsin. Bu hali hammasi emas.
sizlar uchun yana nabiralaringiz nomidan ajoyib tuhfamiz bor. Ya'ni 4 shirinligimiz bor. Bilamiz niyatlaringiz, tilaklaringiz hali juda ko'p. Niyatlaringizni, tilaklaringizni aytib, mana shu 4 tagi shamchalarni o'tirasiz. Nasib bo'lsa albatta o'shadir. Mana hammamiz birgalikda Yaxshi kunlar, o'yin kuni, to'y tomosha, xush ko'rsatdingiz. Sayyor katta rahmat. Sog' bo'ling.
Love.
Şu mananın onundan tabrikler koyalım, bağırlar gibi olsun. Bizler...
sizlerden okup dedi anacağımız. Aziz Bihtan. Aziz Beyekanız. Marhamat. Qolgan mehmonlarimizga aloqa aytgan yoqimli ishtahonlarni tilaymiz. Barchalaringizga rahmat. Men otamdan toyman chunki otam bor. Islarimni foydalab yurgan qadam bor. Endi usta bu bolalaringizda shuncha narsa tashkil qilibdi. Bolalaringizga, o'g'illaringizga rahmat. Bu oltin qoida bor. Ota onangni hurmat qil. Degan bir mashhur muqaddas kitobda bir shunday bir xudoning bir kalomi borki, ota onangni hurmat qil. Uning so'zini qaytarma. Unga hamma vaqt hurmatingni izhor qil. Mana shu narsani o'g'illaringiz qilibdi. Men hozir pastga tushib bor-ku. Shuni qaradim. Bular hammasi o'g'illarni tashkil qilgan ishlar. Mehnati. Mehnati yo'q. Mehnat emas, mehri. Shu dadasiga shu narsani shunday mehrini sochib shunday bir narsa tashkil qilibdiki, bu faqat xursandchilik. Baraka topsin. Baraka topsin bolalaringiz, baraka topsin yigitlar, omon bo'ling. Oilangizga bundan keyin ham yaxshi kunlar, yaxshi mana shunaqa xursandchiliklar. Sog' salomat bo'lsin. Dünyamız tınç bulsun. Nema niyet bulsun, niyetlerine girseylik. Maşere oturgan insanlarımda nema niyeti bulsun, niyetlerine girsin. Amin. Usta bari etsin. Ya, amin. Ya, usta bari etsin. Amin, diğer işle bulsun diğerde. Müslüman hake, bu. Müslüman hake, tamam diğerde. Yok, yok, zans git yapacağım. Usta bari. Bizge oğlan tınç bölüp düzler, sağ olun. Usta bari. Usta bari. Usta bari etsin. Sizge uzak umut dileyman. Ben şu sizni pan nasihatlingiz bilan men shunday darajaga erishdim. Men faqatgina men emas, meni oilam, bolalarim shunday darajaga erishdi. Nasib bo'lsa yaqinda bittasi pan kandidati bo'ladi. Bittasi yaxshi nimalarda ishlayapti, bunisi undan ham ziyoda bo'ladi nasib bo'lsa. Hammasi sizni pan nasihatlaringiz bilan menga ko'rsatgan yo'l yo'riqlaringiz bilan men shunday bo'ldim. Sizga uzoq umr, bolalaringizni, nevaralaringizni ko'rki kamolini ko'rib yuring. Xudoim, nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, ana shunga erishing. Xudoim bolangizga shunday kunlarni ro'y ko'rsin. Shuning uchun nimaki qilgan bo'lsangiz, mana shu farzandlaringizdan qaytyapti. Sizni ajoyib farzandlaringiz bor. Onlarga qanday havas qilsa arzigulik. Hamisha erdi, hamisha erdi oldi bo'lib yursin. Qizlaringiz shu. Ha, do'l. Hech narsa ichalikdi. Yo'q, usta bo'l. Bolalaringiz sizni shu qadar hurmat qilibdi, shu qadar hurmat ko'rsin. Nevaralaringiz ko'rsin o'sha hurmatni, mana shu hurmat izzat degani bu ota-onangni hurmat qil degani, bu degani nima deydi? Agar sen hurmat qilishlarini xohlasang, hurmat qilishni boshla degan. Oting, o'z zapsi bir. Rahmat. Bolalaringizga rahmat, o'zingizga ham. Men poncho, men qaranglar. Rahmat desinlar, qarangiz. Yo'q, men qaray. Shunchalik hurmatingiz bor ekan, nima qishloqda men sizni poncho qilmasdim.